Rabia ibn Ka'b aslami aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga tunab qolardim. Qarang, xizmat qilish maqsadida Rasululloh bilan birga tunab qolardim deydi. Bir kuni u zotga tahorat suvlarini va boshqa kerakli narsalarni olib kelgandim. U zot menga so'ra dedilar. Ya'ni hozir Rabia ibn Ka'b xizmat qilyaptilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu mukofot tarzida nima tilaysan, nima so'raysan dedi. Shunda Ka'b Rabia ibn Ka'b nima dedilar? Jannatda siz bilan hamroh bo'lishingizni so'rayman dedi. Ya'ni o'sha paytdagi yosh bo'lgan sahobani so'rayotgan nimasi? Jannatda ham siz bilan bo'lish so'rayman. Ya'ni o'zi dunyoda Rasululloh bilan birga tunab qolib, Rasulullohning yonida bu Rasulullohni ko'rgan sahoba jannatda ham birga bo'lsam dedi. Chunki u zotning xulqlarini ko'rib, u zotning odoblarini ko'rgandan keyin shu jannatda ham siz bilan bo'lsam bo'ldi, boshqa narsa kerak emas menga. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nima dedi? Awa g'ayra zalik. Ya'ni undan boshqa narsa tilamaysanmi? Desa huwa zalik dedi. Yo'q, men shuni so'rayman. Ya'ni oxiratda ham siz bilan birga bo'lishni so'rayman. Deganda shunda u zot nima dedi? A'inni ala nafsika bi kasrati sujud. Unda ko'p sajda qilib, bunda menga yordamlashgan dedilar. Ya'ni men so'rayman Allohdan bu narsani, lekin sen ham sababini qilib ko'p sajda qilgan degani, ya'ni ko'p namoz o'qishgan, nima qilganlar, talab qilganlar. Mana shu Ka'b ibn Rabi'a ibn Ka'b al-Aslami degan sahoba mana shu bo'ladilar. Xo'p, Anas ibn Malik xizmat qildilar. Onalari o'sha yoshligida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Madinaga kelgan paytda kelib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga xizmat qilish uchun nima qiladilar? Topshiradi. 10 yil xizmat qildim degan. Anas radhiyallohu anhu ham nimasi keladi Buxoriyda. 10 yil xizmat qiladi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muomilasini hikoya qilib aytadiki Anas radhiyallohu anhu. Xodamtun nabiyya sallallohu alayhi vasallam 10 sinin. Rasulullohga 10 yil xizmat qildim dedilar. Fama qala li uffun wala lima sana'ta wala alla sana'ta. Biror marta menga uf demaganlar. Nima uchun unday qilding ham, bunday qilsang bo'lmasdimi ham demaganlar deyapti. Biror marta bir narsa qilib qo'ysam, shuni qilmasang bo'lardi demagan yoki qilmagan ishni nega qilmading deb aytmagan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xizmatchilariga, ya'ni ixtiyoran nima qilayotgan xizmatchilarga qilayotgan muomalalari. Biror marta uf deb nima qilmagan, aytmagan deyapti. Endi o'ylab ko'ringda, hozir Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xizmatchilari bilan bo'lgan muomalasi shunday bo'lgandan keyin, hozirgi paytda gohida ba'zi kishilar olib kelib ishchi ishlatadigan bo'lsa, xuddi o'zini qulidek nima qiladi? Muomala qiladi. U ham hur kishi, onasi uni ozod qilib tug'gan, masalan, qo'ldagi qul emas uni, lekin shunchaki o'sha haqqini beryapganiga xuddi nima qilib o'zini katta olib o'sha ishlatayotgan odamini doim jerkib, masalan, qo'pol gapirib va hokazo mensimaslik, mana bu tarzda muomala qilishlik bu mutlaqo musulmon axloqiga zid narsa. Endi haqni bermay qo'yish, ishlatib haqlarni bermay qo'yish masalasi, endi bu undan ham og'ir masala. Ularni xasmi qiyomatda, ularni xasmi kim bo'ladi? Alloh bo'ladi. Hadislarda kelgandek, 3 ta toifani xasmi men bo'laman degan Alloh taolo. Shulardan biri mardikorni olib kelib ishlatib haqini bermagan kishi deyilgan. Haqini bermagan kishi shu ba'zilar mansabidan foydalanadi, boyligidan foydalanadi, bor qayerga borsang bor deydi, ishlatib, masalan, biror bir haqqini bermaydi. Mana bularni holati yana ham og'irroq.